Interpolning yangi prezidenti Birlashgan Arab Amirliklaridan general-mayor Ahmad Nosir Al-Raisi bo'ldi. Birlashgan Arab Amirliklari vakili Ahmad Nosir Al-Raisi 4 yillik muddatga prezidentlikka saylandi deyiladi Interpolning Twitterdagi sahifasida. Interpol prezidenti vakillik funksiyalarini bajaradi. U bosh assambleyalarga raislik qiladi va munozaralarga rahbarlik qiladi. Tashkilotning assambleya qarorlarini bajarishini nazorat qiladi. Shuningdek, bosh kotib bilan doimiy aloqada bo'ladi. Interpol uning kundalik ishi hisoblanadi. Al-Raisini prezidentlikka tayinlash taklifi avvalroq xalqaro hamjamiyat tomonidan keskin tanqidlarga sabab bo'lgan. Chunki amaldor mahbuslarni qiynoqqa solish va boshqa inson huquqlarini buzishda ayblangan edi. Slovakiyada hukumat 2 haftalik lockdown va favqulodda holat rejimini joriy qildi. Ushbu chora-tadbirlar vaksina mavjudligidan qat'i nazar mamlakatning barcha aholisiga nisbatan qo'llaniladi. Infeksiya sonining rekord darajada o'sishi fonida jamoat va madaniy muassasalar, savdo markazlari yopilib, fuqarolarning harakatlanishiga cheklovlar joriy etilmoqda. Agar bunday qattiq izolyatsiya natija bermasa, bu butun dunyo uchun ajablanarli hol bo'ladi, dedi Slovakiya bosh vaziri. Bratislava Yevropa ittifoqi sanitariya organlarining tavsiyalariga amal qilmoqda. Ittifoq dekabr va yanvar oylarida kasalxonalarga ortiqcha yuk yuklamaslik uchun a'zo davlatlarni kasallanishning ko'payishini to'xtatishga chaqirdi. Niderlandiya ertaga koronavirusga qarshi kurash bo'yicha yangi chora-tadbirlar paketini e'lon qiladi. U yerda 23 mingdan ortiq yangi infeksiya holatlari qayd etilgan. Bu pandemiya boshlanganidan beri eng yuqori ko'rsatkichdir. Italiyada rasmiylar emlanmaganlar uchun imkoniyatlar va kirish zonalarini toraytirmoqda. Emlash belgisisiz italiyaliklar davlat muassasalariga kiritilmaydi. Ish joylariga kirish uchun COVID sertifikatlari yoki test natijalari talab qilinadi. Davlat sektoridagi bir qator kasblar uchun emlash majburiy holga aylanmoqda. Bosh vazir Mario Draghi sababni shunday izohladi. Biz qo'shni mamlakatlarda juda jiddiy vaziyatni ko'rmoqdamiz. Hatto aholisining 87% allaqachon emlangan Portugaliya ham fuqarolarga 3-chi kuchaytiruvchi dozani taklif qilishga shoshilmoqda. Hukumat yanvar oyining oxirigacha booster dozani aholining 4dan 1 qismi olishini kutmoqda. Fransiya Lamanş bo'yining qabristonga aylanishiga yo'l qo'ymaydi. Emmanuel Macron Yevropa ittifoqining chegara nazorati agentligidan Yevropa ittifoqi chegaralarida chegara tadbirlarini kuchaytirishni va odamlarni bo'g'oz orqali noqonuniy olib o'tish uchun aybdorlarni topish va jazolashni talab qildi. Kechagi fojiaga aloqadorlikda gumon qilinib 5 kishi hibsga olingan. Bir kun avval Kale hududida 30dan ortiq muhojir bo'lgan qayiq cho'kib ketgan. 27 kishining jasadi topilgan, qolganlarni qidirish ishlari davom etmoqda. Xabar qilinishicha halok bo'lganlar orasida 17 nafar erkak, 7 nafar ayol va 3 nafar voyaga yetmaganlar bor. Hodisadan so'ng darhol Kale portiga huquq himoyachilari va mahalliy aholi hukumatning harakatsizligidan g'azablangan holda to'planishdi. Ularning barchasi juda yomon va faqat g'azabga sabab bo'ladi. Bu ishlarning sodir bo'layotgani g'ayritabiiy holat. Qolaversa, muhojirlar muammosi hali siyosiy darajada hal etilmagan, deydi Mehdi Kalais. Britaniya va Fransiya rasmiylari muammoni birgalikda hal qilishmoqda, biroq Lamanş bo'ylab o'tmoqchi bo'lgan muhojirlar soni doimiy ravishda oshib bormoqda. Joriy yilning o'zida ushbu yo'nalishdan foydalanib Buyuk Britaniyaga 25 mingdan ortiq noqonuniy muhojirlar keldi. Bir nechta ming nafari Fransiya suvlarida hibsga olindi. Chorshanba kuni Kiyevda koronavirusga qarshi majburiy emlashga qarshi yuzlab namoyishchilar hukumatning infeksiya tarqalishining oldini olish bo'yicha yangi choralar e'lon qilganidan keyin shahar markazida jamoat transportini to'sib qo'yib miting o'tkazdilar. Ishtirokchilar biz bolalar ustida tibbiy tajribaga qarshimiz, televizorni o'chir, aqlni yo'q shiorlar yozilgan plakatlarni ko'tarib olishgan. Ukraina hukumati davlat xizmatchilari, o'qituvchilar va shifokorlarni 1-dekabrgacha to'liq emlashni buyurdi. Shuningdek, mamlakatda uzoq safarga ketayotgan ukrainaliklar uchun emlash yoki salbiy testlarni tasdiqlash talab qilinadi. So'nggi haftalarda Ukrainada infeksiya va o'lim darajasi rekord darajada o'sdi. Mamlakatdagi 41 million aholining atigi 23.2% to'liq emlangan. Prezident Vladimir Zelenskiy vatandoshlarini rag'batlantirish maqsadida to'liq emlangan har bir bemorga 38 dollar to'lashga va'da berdi. Svetlana Tixanovskaya Yevroparlamentning Strasburgdagi sessiyasida nutq so'zladi. Bunday sharaf bilan faqat davlatlarning birinchi shaxslari taqdirlanadi, ammo deputatlar o'tgan yili Andrey Saxarov mukofoti bilan taqdirlangan Belarus demokratik kuchlari rahbari uchun istisno qildilar.
Tixanovskayaning nutqida Belarus va Yevropaning kelajagi haqida so'zlar bor edi. U Yevropa ittifoqi siyosatchilarini o'tgan yilgi prezidentlik saylovlaridagi g'alabasini tan olmagan mamlakat rasmiylariga bosimni kuchaytirishga chaqirdi. Biz Belarus xalqiga yordam berib, sanksiyalar va siyosatda izchillikni saqlashimiz kerak. Belarusiyaliklarning o'zlari kabi jasur bo'ling. Qattiq qarorlar qabul qilishdan qo'rqmang. Yevropada hali ham eski rejim bilan hamkorlik qiladigan ko'plab korxonalar mavjud. Siyosatingizda pulga ergashmang, qadriyatlarga amal qiling, dedi Tixanovskaya. Euronews telekanaliga bergan intervyusida Tixanovskaya Belarus hukumati Yevropa ittifoqi davlatlari bilan chegarada faqat o'zini keskinlikni pasaytirayotgan bo'lib ko'rinishini aytdi. Uning fikricha, birinchi navbatda u yerda qolib ketgan muhojirlarga yordam berish kerak. Lukashenko va uning rejimiga bu odamlar kerak emas, u muhojirlardan foydalanmoqchi edi. Uning hiylasi natija bermadi. Demak, u ham burchakka tiqilib qolgan. Biz insonparvarlik yordamini yuborishimiz kerak. Ishonchim komilki, endi Lukashenko buni qabul qiladi. Chunki u ham bu muammoni hal qilishni xohlaydi. Lekin buning uchun puli yo'q, deydi Tixanovskaya. Payshanba kuni Rossiya va Serbiya prezidentlari Vladimir Putin va Aleksandr Vučić Sochida so'nggi 17 yil ichida 19-chi marta uchrashdi. O'tgan yillar davomida Belgrad hech qachon Yevropa ittifoqining Rossiyaga qarshi sanksiyalarga qo'shilmagan. Moskva esa Kosovo mustaqilligini tan olmaydi. Uchrashuvning asosiy mavzusi Rossiya gazining Serbiya uchun narxi bo'ladi. Katta ehtimol bilan u bozordan past bo'ladi, deydi ekspertlar. Bu albatta odatiy bozor bahosi bo'lmaydi. Narxning qanchalik past bo'lishi faqat Putinga bog'liq. U taklif qiladigan narxdan biz uning Serbiya bilan munosabatlardan qanoatlanayotganini yoki o'z pozitsiyasini o'zgartirishga umid qilayotganini tushunishimiz mumkin, dedi Yugoslaviyaning Moskvadagi sobiq elchisi Srećko Đukić. Hozir Serbiya Rossiya gazini Yevropadagi eng past narxlardan birida 1000 kub metr uchun 270 dollardan sotib oladi. Biroq amaldagi shartnoma muddati 31 dekabrda tugaydi. Vučićning so'zlariga ko'ra, Belgrad shartnomani uzaytirish taklifini olgan, biroq uning narxi taxminan 780 dollarni tashkil qilgan. Serbiya buncha pul to'lay olmaydi, dedi prezident. Men Putinni juda yaxshi bilaman, biz do'stmiz, ammo men o'z mamlakatim uchun javobgarman. Men o'z manfaatlarimiz uchun kurashaman va prezident Putindan yaxshiroq kelishuvni so'rayman. Gaz masalasidan tashqari, Rossiya va Serbiya prezidentlari texnologiya va innovatsiyalar sohasida hamkorlik qilish imkoniyatlarini hamda Belgradga Sputnik Light vaksinasini yetkazib berishni muhokama qildi.